Man ikkita murabbiyni aytaman. Ochig'ini aytaman, xafa bo'ldim man. Kimdan? Bittasi Islom Ismoilov. Ikkinchisi Neftchini U18 jamoasi treneri, mana hozir Bunyodkor bilan shartnoma tuzdi o'shandan. Nima uchun? Man chunki maydonda man ularni o'zini qanaqa tutishini ko'zim bilan ko'rganim uchun shunaqa qarorga keldikki, kiritish kerak deb. Bittasi misol uchun Islom. Endi odamchi bu darajada bo'lish kerak emas. Qaysi ma'noda aytaman? U21 o'yini ketyapti, ko'rib turibmiz. Eng zo'r chempionat U21 o'zida o'zi. Zo'rda, odamlar treneriga yoqaman deb boshqa o'ynayapti. U18 komandasidan o'yinchi kelibdi Turonga. Yosh bola keldida U21ga xursand keldi. O'yinni boshidan oxirigacha haqorat qildi hali bolani. Bu qayerdan kelib qolgan o'zi? Basharingga unaqa, bunaqa 18 yoshli bola sindi o'tdi. Bitta o'yinda. Bitta o'yinda sindi. O'zini murabbiyidan biz o'tiribmiz, boshqalar o'tiribdi, muxlislar o'tiribdi, ko'p bo'lmasa ham to'g'rimi? Shuncha bolani oldida u bolani shu darajada haqorat qilib tashladi misol uchun. Qanaqa futbolist bo'ladi u bola? Psixika ketdi. Razdevalkaga kirganda kamar bilan urmaysanmi kerak bo'lsa? Hech kim ko'rmasin. Bolani sen shunaqa tarbiya qilgin, lekin sen o'zingni bol, mana misol uchun trener emasman-ku, lekin meni ham bir qo'limda ishlaydigan odamlarim bor-da. Men o'zimni bolalarim bilan Ufaga borganda, boshqa yoqqa borganda shunaqangi gaplashamanki, boshqalar ham meni bolalarim bilan o'ylashib gaplashishi kerak-da. Misol uchun qanaqa aytsa bo'ladi? Hurmatini joyiga qo'yib. Ha. Sani xatti qo'lligingni boshqangni boshqa joyda bilsin, lekin qolgan joydachi senga mehr bo'lsa-chi, misol uchun Lobanovskiylar boshqalar qanaqa bo'lgan? Jim o'tirgan o'yin paytida. Razdevalkada nimalar qilib tashlamagan misol uchun. Qani shunaqa narsa. Nima bor hammani oldida publikaga o'ynab, anu bolani onasi ham qolmadi, unisi ham qolmadi, qaytib ko'rmaysan bu yerda dedi. Birinchi marta keldi 18 yoshli bola. Nima kutib?